Endi o'zimiz chiqib, o'zimiz topamiz. Mana bu qizni ko'rmadingizmi? А вы не видели эту девушку? Mana shu qiz bilan ko'rmadik emas. Uzr, mana shu qizni ko'rmadim. Эту девушку не видели? Нет. Muxir. Hamma yoqlarni qarab chiqdim barbershoplarni. Hech qayerdan topolmadim. Yo'q вообще. Man ham bilmadim, lekin boru. Tushunmayapman. Nima qilish kerak? Keyin kelgan bolaga telefon qilib ko'r. Vakillar. Ideya. Abdulhamid, O'ylab yo'q. yaxshimisiz? Rahmat. Anaqa bizani administratorimiz Robiyani ko'rmadingizmi? Yo'q, aka, ko'rmadim. Uni Topolmayapsiz. официальный ishga olmamadingiz? Olganmi? Официальный ishga olgan bo'lsangiz, dokumentida, pasportida turar joyi, manzili bo'ladi-yu. Bu yangi bola nima? O'zidan aqlli yasab oldimi? Man bilmaydi deb o'ylamadi. Bilardim. Просто xayolimdan chiqib ketibdi. Qarang, mana ham podyezd bo'lishi kerakda. Mana shu qaragan Timur 71. Ha, mana. Taqillab. Hozir. Hozir. Voy, Robiya. Qayerda yuribsan? 3 kundan beri seni qidirib yuribmiz. Man kasalman-ku, yozdim sizga. Qayerga yozding? Telegramga. Telefon ham qildim 3 marta. Ha, san telefon qiluvmiding? Yo'q, to'xtanglar. Man qayerdan bilaman u uni nomerligini? Ertalab kimdir yozibdi, kasalman deb. 3 marta telefon ham qilgan ekan. Oy.